Alo, mappi. Qandaysan, dugon? Biza uyimizga kel bugun, qara. Anavi jigib ketyapman-da, shu oshxonaga hamma narsani kirgizib olganman. Vannalarni ham kirgizganman. Boshqa joylardan ham kirib kelyapti mana. Qara, zerikmaymizda. Ertaroq kelsang, hangama qilib, o'tirardik, dam olib, chaqchaqlashib. Kelasanmi? Ha? Ertaroq kel, yo'lga chiq. Kutaman seni. Bo'pti. Paq. Voy. Mazza qilib, bijib, qo'qiyib o'tirar ekanmiz-da. Dam olish zo'r bo'ladiganga o'xshaydi-da. Yana kimni chaqirsam? Nigora, Idora, Ismoil, Ismoina, Ismoinamidi? Nima edi ismi? Yo'q. Ismoil emas edi. Voy, pit bosib.